ko'krak umurtqalari vertebra taratika umurtqaning ko'krak qismi bo'yin umurtqalari hamda bel umurtqalarini orasida joylashib u 12 ta ko'krak umurtqasidan iboratdir shu bilan birga ko'krak umurtqalarini ikki yoniga qovurg'alar kelib birikadi hamda ulardan ko'krak qafasi hosil bo'ladi ko'krak umurtqalari lotincha taratika so'zining bosh harfi bilan belgilanadi va tasvirimizda ularni 12 ikkita umurtqaga mos ravishda belgilanishini ko'rishingiz mumkin ko'krak umurtqalarini shartli ravishda ikki guruhga bo'lib olsak bo'ladi birinchi guruh bu tipik ko'krak umurtqalari ularning bunday nomlanishidan sabab shuki ular umumiy tuzilishga ega va bir biriga o'xshab ketadi ikkinchi guruh esa u yoki bu xususiyatlari bilan tipik ko'krak umurtqalaridan ajralib turadi va shu sababli atipik ko'krak umurtqalari deb nomlanadi tipik ko'krak umurtqalariga ikkinchidan sakkizinchigacha bo'lgan ko'krak umurtqalari kirsa atipik ko'krak umurtqalariga birinchi hamda to'qqizinchidan o'n ikkinchigacha bo'lgan ko'krak umurtqalari kiradi birinchi bo'lib tipik ko'krak umurtqalarini ko'rib chiqamiz keyin esa har bir atipik ko'krak umurtqasini tuzilishiga to'xtalib o'tamiz demak tipik ko'krak umurtqasining tanasi korpus vertebra u yurak shaklida bo'lib yuqoridan pastga kengayib boradi hamda buni tana vazni yuklamasini ortishi va ularni pastki ko'krak umurtqalariga ko'proq tushishi bilan tushuntirish mumkin ko'krak umurtqalari tanasini yon qismiga qaraydigan bo'lsak u yerda mayda teshikchalarni ko'rishimiz mumkin ushbu teshikchalar umurtqani oziqlantiruvchi arteriya va nervlarni o'rni hisoblanadi hamda oziqlantiruvchi teshik foramina nutritsa deb nomlanadi bundan tashqari tipik ko'krak umurtqalarini tanasida qovurg'alar birikadigan yuqori va pastki qovurg'a chuqurchasi fovea kastali superior et inferior joylashadi bunda yuqori chuqurcha pastkisiga nisbatan kattaroq bo'ladi hamda umurtqa oyoqchalariga yaqin joylashadi tipik ko'krak umurtqalari birlash sohasiga qovurg'alar kelib birikadi bunda bitta tipik ko'krak umurtqasiga ikkita qovurg'a yuqoridan hamda pastdan kelib birikadi tipik ko'krak umurtqalarining oyoqchalari pedunculi arcus vertebra orqaga to'g'ri yo'nalishda yo'naladi oyoqchalardagi pastki o'yma insezura vertebralis inferior yuqori o'yma insezura vertebralis superiorga nisbatan katta bo'ladi umurtqa plastinkalari lamina vertebra orqa va medial yo'naladi hamda bir biri bilan qo'shiladi va pastki umurtqa plastinkasini qoplab turadi umurtqa tanasi hamda umurtqa ravog'i o'rtasidagi teshik faramin vertebri ko'krak umurtqalarida dumaloq shaklda bo'lib qolgan barcha umurtqalarni shu nomli teshigidan kichik bo'ladi tipik ko'krak umurtqalarini yuqori bo'g'im o'sig'i protsessus artikulyari superior umurtqa plastinkasi hamda umurtqa oyoqchasini qo'shilish joyidan boshlanadi ushbu o'siqning bo'g'im yuzasi silliq bo'ladi hamda orqaga biroz lateralroq va yuqoriroqqa yo'nalgan bo'ladi yuqori bo'g'im o'sig'ining bunday yo'nalishi umurtqaga aylanma harakatlanish imkonini beradi va buni mana bu yerda yaqqol ko'rishingiz mumkin past bo'g'im o'sig'i processus articularis inferior omurtqa plastinkalari bilan qo'shilib ketgan bo'ladi ularni bo'g'im yuzasi oldinga biroz pastroqqa va ichkariroqqa yo'nalgan ko'krak umurtqalarining ko'ndalang o'sig'i transversus bir birmuncha katta bo'lib umurtqa plastinkasi va umurtqa oyoqchalari qo'shilish joyidan boshlanadi va biroz lateral hamda orqa yo'nalishda yo'nalgan bo'ladi ko'ndalang osqini oldingi yuzasida qovurg'a do'mbogchasi bilan birlashuvchi bo'g'im chuqurchasi Fovea foviakastalis processus transversalis mavjud 1-dan 6-gacha bo'lgan ko'krak umurtqalarini ko'ndalang o'sig'idagi chuqurcha botiq hamda oldinga qaragan bo'ladi qolgan ko'krak umurtqalaridagi chuqurchalar esa yassi bo'lib tepaga biroz yonga va oldinga qaragan bo'ladi tipik ko'krak umurtqalarini o'tkir qirrali o'sig'i prosessus spinozus qolgan umurtqalarga nisbatan uzun bo'ladi hamda u pastga va orqa yo'nalishda yo'naladi beshinchidan to'qqizinchigacha bo'lgan ko'krak umurtqalarining o'tkir qirrali o'sig'i eng uzun bo'lib ular bir birini ustidan qoplab turadi shunday qilib biz tipik ko'krak umurtqalarini umumiy tuzilishi bilan tanishib oldik endi atipik umurtqalar va ularni o'ziga xosliklari bilan tanishib chiqamiz atipik ko'krak umurtqalar qatoriga kiruvchi birinchi ko'krak umurtqasi birinchi ko'krak umurtqasining tanasi keng bo'lib qolgan umurtqalardan farqli ravishda yurak shaklida emas va u bo'yin umurtqalari tanasi tuzilishini eslatib yuboradi hattoki uni tanasining ikki chetini xuddi bo'yin umurtqalari kabi ko'tarilganligini ko'rishimiz mumkin birinchi ko'krak umurtqasining yuqori qovurg'a chuqurchasi to'liq bo'ladi va unga to'liq birinchi qovurg'a kelib yopishadi birinchi ko'krak umurtqasining pastki bo'g'im chuqurchasi esa yarim shar ko'rinishida bo'lib unga va ikkinchi umurtqaning yuqori yuzasiga endi ikkinchi qovurg'a kelib birikadi bundan tashqari birinchi ko'krak umurtqasining o'tkir qirrali o'sig'i qalin hamda deyarli gorizontal yo'nalishda yo'naladi qolgan ko'krak umurtqalari esa u pastga qarab yo'nalgan bo'ladi shu bilan birga birinchi ko'krak umurtqasining yuqori o'ymasi insizura superior qolgan ko'krak umurtqalarinikidan chuqurroq bo'ladi atipik 9 ko'krak umurtqasi to'qqizinchi ko'krak umurtqasi xuddi tipik ko'krak umurtqalari kabi tuzilgan uni atipikligini belgilab beruvchi yagona xususiyati bu unda faqatgina yuqori qovurg'a chuqurchasi fovia kastalsni bo'lishi va pastki qovurg'a chuqurchasini bo'lmasligidir navbatdagi atipik bo'lgan o'ninchi va o'n birinchi ko'krak umurtqalari ushbu ikki umurtqa bir biriga juda o'xshab ketganligi va ba'zida ularni bir biridan ajratib bo'lmaganligi tufayli ularni umumlashtirib aytib ketaman demak ushbu umurtqalarning faqatgina yuqori qovuruv chuqurchasi bo'lib ushbu chuqurcha biroz kattaroq bo'ladi va umurtqa oyoqchasini boshlanish sohasigacha yetib boradi agarda e'tibor bergan bo'lsangiz to'qqizinchi umurtqada bu chuqurcha kichikroq edi va umurtqa oyoqchasiga yetib bormasdi va so'nggi atipik ko'krak umurtqasi ya'ni o'n ikkinchi umurtqa ushbu umurtqaning tanasi oyoqchalari ko'ndalang o'siqlari xuddi bel umurtqasiga o'xshab ketadi faqatgina umurtqa tanasining ikki yonida qovurg'a chuqurchasini borligi bilan u bel umurtqalaridan ajralib turadi ushbu chuqurcha tanadan ko'ra ko'proq umurtqa oyoqchasini pastki qismiga yaqin joylashadi shu bilan birga o'n ikkinchi ko'krak umurtqasining ko'ndalang o'sig'ida qovurg'a chuqurchasi bo'lmaydi buni o'rniga ko'ndalang o'siqda yuqori yon hamda pastki do'mbogchalar bo'ladi o'n ikkinchi ko'krak umurtqasining yana bir o'ziga xosligi bu yuqori bo'g'im o'sig'i ko'krak umurtqalarini tipida pastki bo'g'im o'sig'i esa bel umurtqalarini tipida ya'ni lateral yo'nalganligidadir shunday qilib bugungi darsimizda biz ko'krak umurtqalari bilan tanishib oldik keyingi darsimizda esa bel omurtqalarini ko'rib chiqamiz siz esa videoga layk like tugmasini bosib qo'yishni hamda kanalga a'zo bo'lishni unutmang keyingi safar ko'rishguncha xayr do'stlar